Assalomu alaykum hammaga. Mana bizga 11:00 keldi. Mana shu joydan shuncha qotdi dedi. Shuni endi hozir ochib ko'ramiz. Ichida nimaga shuncha qotdi ekan? Shesternalardan bo'lishi mumkin. Kirishkani o'zini ochib ko'ramiz. Xudo xolasa qo'ldan kelgancha chiroyli qilib. Nega bunaqa bo'lyapti ekan? Bir ko'zdan kechirib. Musak sulucu. Ana idiş o. Ana kara idiş. Bana. Evet, salar ki o kadar. Onu çıkar okuyun. Nargiz, eshigi yopib qo'y. Bu bo'lti ichib ketdi-yu. Ma. Bizga farq yo'q. Xo'sh, ana bo'lti bu. Yani yağı var dedi mi sen? Zecgen elinde buz görüp git. Anttın yamanlattı da okuyduk. Karayı betkilerden yağı arttırıcıydık. Akıyor tabi çıktı. Okuyor tamam senin bakıcını. Alo. Assalomu alaykum. Rahmat. Rahmat aka. Kutuvatsamı? Kutulay. Çomutiyakta komaktı mı? Ha, motor mu? 11:00 motor mu? 11:00 motor. Yok, hazırca hiç kim 11:00 motoru aitmedi yok.
11.00 motor iz hozirgi paytda ani prostoy qumg'onga o'xshab qaynaydigani. Shu 6-7 million buzigiri yangisi. Rahmat aka yurimiz. Motor shunaqa yo'q. Ertaga nasi bir indinga qila olamiz deb umid aka. Mayli, tezroq ko'raylik-chi. Yo'q, уже 70 ga bo'lgandan keyin faqat pushtdan ustdan yura olmaydi keyin. Arqa toyib tushib ketaveradi umid aka. Endi o'rtasida azgina unisi bor, nima o'tin qurg'ish. Kichkinagina temirchasi bor, o'shani sal bukilib ketganda o'shani svarka qilib turib agar o'rtasiga bitta lapka qo'yibmi, qoppa boylabmi amallaymiz. Bo'lmasa o'shani qo'yarmiz, qani indinga qilamiz. Ya urug'i sepmay turing-da, borganimdan keyin nima uni sep ketaverasmi, olaveraman. Endi sep qo'ysangiz, endi bilib bo'lmaydi, misol uchun olamay qolsa kichki. Assalomu alaykum. O'shaning uchun-da borib tushayman, keyin sepamiz. Aya! Aya! Indinga ertalab qilas aka, to'g'risini kuniga nechtani tushadi, men nomerni topolmay qolaman aka. Yo, bemalollik. Bo'ldi aka, xo'p. Nima qizmi? Xo'p aka, yaxshi o'tiringlar, charchamang. Un bir nomni olma. Xo'sh. Yaqroqdan yaq. Azaldan qo'yish kerak. Bo'ladi qilsa. Manik Piskentda, Toshkent viloyati Piskent. Hech bo'la emas, Namangandan ko'p kelishadi. Namangan Chortog'idan kelishadi. Farg'onadan kelishadi. Aniqlasda, olib kelib tashlaysizda. Bo'lmasa, o'zingizlarda yaxshi usta topasizlar-da, aka. Tez edin. Tohta. Hop. Tinch bo'y, aylantir. Hop, tinch bo'y, amak. Tohta. Bir qalma, hop, bitti o'zi. Aylantir. Yana.
to'xta. Nol aylantir. To'xta. Aylantir. Kevatdi. Voy, yana hali yana bu suv yuborgan. To'xtab tur. Qaytar bo'lmasa qiyin. Boshqa ortib o'tiramiz. Bo'ldi. Sal oldiga. Yana bo'ldi. Çıkaramaz mı? Alo. Selamun aleyküm. Ya. Aylantirman. Asl motor. Mana buni motor. Ha, nima xizmat aka? Mana buni aylantir. Unga tegma motorga endi. Buni bosasan o'zicha. Yebo. Aylanmaydi. Qani gaz yuklitcha olmasan, aytib solasan. 11:00 nima bo'yapti deysiz? Antifriz chiqotgan bo'lsa ham aka uni to'g'irlash kerak-da. Mana mashinasiga kelish kerak. Ko'rdingmi ikkini? Qo'lingdagi zaylantir bo'lmasa unaqa qil. Antifrizni tiralat tuz aylanmaydi. Porshinga tiralat tuz yuklab. Tushunarli. Unaqa qil. Porshinni nazgina aylantiraver. Oldiga? Ha. Aylantir. Aylantir. Bo'ldi, endi buni aylantir. Turbachalarga rezinka qo'yilgan. Aylantir. Ha. Buni endi e-baksinni simala bilan bo'ldi. E-baksinni simala bilan aniq qilib ko'rasizlar-da, amaki. E-baksinni simala bilan yamab ko'rasizlar-da. Yo, optasi seni eplayman qo'zilar kerak o'm menimcha. Qanom arta degan. Rezinani optasi seni eplayman qolmaylar. Suv ketishini. Rezinani olmasdan e-baksinni ismola qilasizlar. Ha? Suyuqchinni degan kilay bo'ladi, o'shunaqa kilayda qilasiz. Suyuqchinni deydi o'zbekchasiga. Ha. Ha. Nega Abdurobman o'zbekcha gapirayotgan o'xshaydi? Tushunishmadimki, aylantir vallar qayerga qaytarasan. Qatar. Yana. Bo'ldi, o'tkazoli. Bo'ldi. Yana ozgina. Yo'q, bu yoqqa. Ha. Bu vaksinni simala hamma joyda bilsa kerak, yo bilishmasmi shuncha? Bilishmasa kerak. Bu aylantirib olib kelamiz, o'zlar. Yana. Qani bo'lg'i? Bo'lg'imi? Bo'lg'i ustida. Aylantirib olib kelsang, ancha aylantirib olish kerak. Ancha aylantirish kerak. Aylantirar. Qo'lidan ol. Ol qo'lidan ol. Ey, baqiravermay.
ishlab qolaman shu. Aytdim 600 oladi, dedimmi? Ma'lum ichi degani bo'lsa kerak deb yuzildircha. Ha, o'shalar ham bo'lishi mumkin. Har bola bo'ladi. Qo'rqmay bozorasan gazini. Ha, bo'ldi, endi ko'rib oldim, keyin qo'rqasan. Tepadigan qafalatish kerak. Ko'rasan. Sharikchalar kabel ko'tarib turibman. Aborotni o'lchaganingiz ham o'zgarmi yo o'zgarmaydi? Yo'q, o'zgarmaydi aborot o'lchagani. Aborot o'lchagani faqatgina aloqada o'zgaradi. Mana bitta. Yo, voy, bo'lt yechilib ketdi dedingiz-ku, o'shani aytdim. Indamasmidi? Strashni avnaqan yo'qda. Endi bemalol ishlaysan-da. Avval ko'rib oldim, keyin qo'rqmay bosursa bo'lar ekan. Aytdim boya, sen prosta ko'ngling g'ijil bo'laverdi-da. Endi aka odam qo'rqib qoldi. Qachondan beri remont. O'tbeti bo'lib qolmasin-da degin. Yo'q, o'shada. Ayni ishlayotgan paytda. Zafarani anaqasi yo'q. Oynasi. Sonra yaxşı indi. Bilirəm çünki keyinli turqan qara bölməyə. Havasını ana maşına atıp çıkar orası da aparatüren üstüne. Kimin de yok asla. O kızı yoksaydı. Şuraya işleyip gider. Ana şuna kıyıp la. Pişkanı açıp yapış maşına kıpırına la. Biz
11.00'lü kirişkesini açıp yapıştıra önünü görüştük. Kurgan bu seyle bana kadar kalası. Havanı ben beten çıkarladı. Krenliği açıp koyup sarılkanı okuzup yapılsa. Şötüden hava çıkarladı. Bu bette şakıllaş salanı pader izinliğini bugün için. Şubkalanış bugün için. Çünkü hazır açıp gördük. Hamas joy joyda. İşte şöyle dedim bemalol koldan yiyen çakı verdik. Şuna kadar yapla. Sağ boylu, aman boylu, etibarıyla uçun. Ketekan rahmet. Dinç bölesle.